Assalomu alaykum, sakalar. Xudo xohlasa, Marg'ilonga bo'lgan опалубка miz дом chakalarimizga tayyor bo'ldi. Ikkita komplekt 80 va ikkita, uchta komplekt 40lik опалубка lari bo'ldi. Xudo xohlasa, zo'r holatda qilib chiqarib berdik. Lislarni qalinligi 2,2, общий метраж 18 metrdan опалубка lar. И ikkita komplekt 80 va ikkita komplekt, uchta komplekt 40lik опалубка lar bo'ldi. Доставка hisobida akamiz yangi Shenroyodan ekan. Kishilar bo'lsa, bemalol aytaversa. Ha, доставка hisobida chiqib ketyapti. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Oxirgi mana o'q yashiqlarni yuklanyapti. Опалубка larimiz ham, xudo xohlasa, bor. 1 metrligimiz ham, 70ligimiz ham, u yoqda 60taliklarimiz, chempion опалубка larimiz ham bor.